Bola, yaxshimisizlar? Короче, bugun kechqurun Messi choy berayotgan ekan hammaga. Hamma choyxonaga. O, kelmasanglar, Messi xafa bo'ladi, tushundinglarmi? Men ham xotinimdan so'rab keyin boraman. Ha, i, a, Bobur aka, yaxshimisiz? Mani xotinim ruxsat bermaydi, borolmayman. Ha, o'l xotin quli. Oy, ko'zim achishib ketyapti, uyqum kelyapti. Kechasi qizlarga tizalamay uxlasam bo'lar ekan. Yes, assalomu alaykum, Messi tog'alaring keldi. Ha, Abdurahmon aka, kechqurun oshni aytdim choyxonaga. O'tmasanglar, xafa bo'laman. Ha, ha. Messi, qara, Valer Desan choyxonangga tupuribdi, bormas ekan. E, Suarez, chaqimchilik erkak kishiga yarashmaydi. Uf, hech kim telefon qilmayapti menga. Uylansam, hatto xotinim telefon qilardi ya. Okey, yaxshimisiz? Xo'rlangan kelinni 81-qismini ko'rdingizmi? Zo'r bo'ldi ya. Nima deb so'ksam xafa bo'lmaysan mendan? Suarez, nimaga maydonga nosingni tuflab tashlayapsan? Yashil ekan bilmaydi deb o'ylayapsanmi? Nosni 1 kilometrdan hidini sezaman, kuchuk. Okey, rostdan hidni zo'r sezasizmi? Qo'ltig'imni hidi bilinmayaptimi? Ey, jo'g'ali, jo'g'ali. Shuncha sovg'a, shuncha gullar sovg'a qilgandim. Qoravoyim, nimaga yig'layapsan, po'mpalog'im? Nargiz mani tashlab ketdi. Shunga ham siqilasanmi? Qulog'ing tagidan tortib yuboraymi? Manga qara, muncha ko'p suv ichasan, ha? Boyatdan beri suv ichyapsan. Kelganingdan beri suv ichasan. O'yin o'ynamaysanmi? Обед da nima, qozon kabob bilan sho'rva yeganmisan? Messi, Messi, choyxonadan keyin yonida PlayStation bor, o'ynaylik, maylimi? Yo'q, men borolmayman. Xotindan 10 gacha ruxsat olganman, borolmayman. Ey, senda insof degan narsa yo'q ekan. 3 бачок suvni ichib qo'yding, ey. Mana bechora qoravoylar ham suv ichsin. Bor, undan ko'ra futbol o'yini o'yna. Kechqurun ko'p qatnaysan bo'lmasa. Oyligimni oshirmasangiz, xotiningizga hamma запал videolar tashlab beraman. Ey, sen bola yana suv ichgani keldingmi? Odam bodam emas ekansan, ey.